Atmaga aytong bağlar olsun Ramon olmasın Atmaga aytong bağlar olsun Ramon Bülbülün şay dağları gün şandan ağlar olmasın Bülbülün şay dağları gün şandan ağlar olmasın Haydın iş o tigada aylasın parprak bağrım yapıcı şan canan parprak bağrım yapıcı şan canan köy yay hamisha cism canım bağıra Şam'da köy yay hamisha cism canım Birgina parvona ham qoshimda mehmon bo'lmasın Birgina parvona ham qoshimda mehmon bo'lmasın Sancha bir so'zdan tikanlar ko'ksima ro'shanar Sancha bir so'zdan tikanlar ko'ksima ro'shanar Naqlay bu jonli kim yo'q Lingda kurban olmasın Naqlay bu canlı kim yok Lingda kurban olmasın Bülbülün şay dağları gün şandan ağlar Arzularım ağlar Sen kettin asta asta Barmoqdama yo'qlar Ortingdan asta asta Gülge gül bergen aşık Hayda jazo galay Gülge gül bergen aşık Hayda jazo galay Men senga günah
gül tutib dasta dasta men senga gunohkorman gül tutib dasta dasta Ham meni qiynayursan ham o'zing yig'layursan ham meni qiynayursan ham o'zing yig'layursan bilmasmiding nigora joniga jon payvast bilmasmiding nigora joniga jon payvast Davramızga qarsalaringiz bilan baxtli nikohlarimizni ta'rif qilamiz. To'yxonayu to'ylaringiz muborak. Yarashibdi to'ylaringiz muborak. To'yxonayu to'ylaringiz muborak. Yarashibdi to'ylaringiz muborak. To'ylar muborak yorjon yona bo'lsin ham birla jonima yor yor Hey olan can olan ulan şu güzel yavrum Hey olan can olan ulan şu güzel yavrum Vadası da kırılgan vefalı güzel Vadası da kırılgan güzel şu güzel yavrum صافي خدعنا تلقي المحيا صافي خدعنا تلقي المحيا وانا يميل يشكاون كله ما يميل يشكاون كله دمويا
Xushchaqari baxtli bo'ling. To'ylarim boray bo'lsin. Azizlar, mana shu davramizni yanada nurlarga, yanada ziyoga to'ldirib kelgan baxtli kelinkalarimiz haqiga guldiroz qarsaklarni qarsillatib chalib qo'yamiz azizlar. Va albatta yana bir bor bugungi to'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin degan holda hurmatli to'y boshlarimizni badiiy maydonchamizning markaziga chorlab qolamiz. Va albatta bugungi yozilgan chiroyli to'y dasturxonlarimizni ochib bermoqlik uchun Isayev Mustafa boboni, Tursunov Po'lat boboni badiiy maydonchamizga kelishlarini so'rab qolamiz. Kelsinlar hurmatli to'y boshlarimizni badiiy maydonchamizga chorlagan holda hurmatli kuyovimizni, onajonisini, hurmatli kelinimizni, onajonisini ham badiiy maydonchamizning markaziga kelishlarini so'rab qolamiz. Kelsinlar hurmatli to'y boshlarimizni badiiy maydonchamizning markaziga chorlab qolamiz azizlar. Hurmatli kuyovimizning onajonlarini, hurmatli kelinimizning onajonlarini ham badiiy maydonchamizga tashrif buyurishlarini so'rab qolamiz. Kelsinlar. Rayhon onani, Gulshoda onani badiiy maydonchamizning markaziga chorlab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Uzoq yaqindan kelgan og'ayinlar, qarindoshlar, mana bo'lg'usi qarindoshlar. Hammalaringiz mana shunday kunda bizni nevaramiz bilan Fayzijonning to'ylariga xush kelibsizlar deyman. Mana avvalambor mana shunday yaxshi kunlarda ikki yosh sevishib turmush quribdi ekan, mana shu yerdagi xudolar nomidan, o'zimda og'ayinlarim nomidan, kelolmayotgan og'ayinlarim nomidan ikki yoshni qizg'in tabriklayman. Ularga sihat, salomatlik, uzoq umr qo'shqani bilan qo'sha qarisin deyman. Baxtli hayot tilayman. Bola chaqalari bo'lsin, ko'paysin, nevara chevaralari bo'lsin. Ularning ardog'ida ular ham xuddi bizlarday mana shunday bovo momo bo'lib to'ylarida bosh bo'lib yursin. Mana shundan birga mana shu yerda xudolarni hammasini ham kelin bilan tabriklayman. Hamda endi bizni ham mana qizimizni, mana bu nevaralarimizni hammasini shunday kuyov bilan tabriklayman. Ularga sog' salomatlik, uzoq umr tilayman. Har doim yaxshi kunlarda mana shunday to'ylarda uchrashaylik. Mana Po'lat xudomiz bilan ham oldin ham juda mana shunday to'ylarda birga o'tirib yaxshi niyatlar qildik. Mana Alloh berdi, ikkita qo'chqorday katta nevarali bo'ldi, biz chevarali bo'ldik. Ularga uzoq umr bersin, sog' salomat bo'lsin. Katta xudom, katta Po'lat. Ha, katta xudomiz ana. Mana nevaralarimiz shu yerda hammasi. Har doim mana shu nevaralarni chopqilab o'ynab yursin, katta bo'lsin. Bularda ham katta to'ylarda ham qatnashaylik birgalikda. Hammalaringga sog'lik, salomatlik, oilalaringda tinchlik tilayman. Mana shunday Allohning o'zi kasalliklardan, balo qazolardan Alloh asrasin. Hammamizga sog'lik, salomatlik bo'lsin. Ikkala yoshga baxt, saodat, dunyoda nimaki yaxshilik bo'lsa, hammasi ikki yoshlarga bersin. Ey to'yxonadalardim, hammasi sog' salomat bo'lsin. To'ylarimiz yaxshi o'tsin, ulayim. Ha, shunday bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana shu ikki yoshli onalarini ham tabriklaymiz. Ikki tomonda ham onasi ham qudog'ayimiz, eng yaqin og'ayinlarimiz mana bu yerda qatnashyapti. Bizni domlalarimiz ham qatnashyapti, xo'ja domlalarimiz mana birga o'tirib, u kishini ham 80 ga boryapti. Ana shularni ham umrini bersin, mana shunday sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlarga ham bugungi to'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Kutilgan, sog'inilgan, orzulari ushalgan oqshomga xush kelibsiz. Bu oqshomga yer va osmon, butun borliq intizor. Sabab berur toza iymon, oq ko'ngillar beozor. Sog' tilaklar
sof tilaklar, pok niyatlar, beqiyos ixlos bilan bu maydonda jamdir bugun qadrdonlar, do'sti yor. Avvalambor assalomu alaykum azizlar. Mana shunday fayzli dargohga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga, hurmatli to'yboshlarimiz nomidan yana bir bor xush kelibsizlar deb qolamiz. Azizlar, mana bugun hurmatli to'yboshlarimiz jondan aziz farzandlarini o'ylab el oldidan o'tayaptilar, elimizga osh beryaptilar. Bugungi to'yxonamizni to'rini to'ldirib turgan ikkala yosh qalbi quyoshlar, hurmatli kiyojonimiz Fazliddinjon va albatta hurmatli kelinimiz Gulira'no xonlarning nikoh va visol oqshomidir azizlar. Bu ikkala yoshga uzoq umrlar, baxt, omad tilab qolamiz. Ular o'zlaridan ko'paysin, ser farzand, ser davlat bo'lsin deymiz. Azizlar, xalqimizdan qolgan ajoyib naql bor. Cho'pon tayog'i bilan, kelin oyog'i bilan deyishadi azizlar. Shunday ekan, hurmatli kelinjonimizni kuyovimizni xonadonlariga bosib borayotgan poy qadamlari qutlug' kelgan bo'lsin deymiz. Ilohim erta tongdan turib hurmatli qaynona jonisini, qaynota jonisini ko'ngillariga qarab duolarni olib yurishligini Allohimdan so'rab qolamiz azizlar. Hurmatli onajonlar, sizlarga to'yimizning ilk daqiqalari, ilk soniyalardan bir mas'uliyatli vazifani yuklaymiz. Ya'ni kim hurmatli kuyovimizni onajonlarni iltimos qilgan bo'lardik, kelinjonlarni yuzlarini to'sib turgan xariroq ro'mollarni tortib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Lekin azizlar, o'zbegimga qo'shaloq to'ylar, qo'shaloq tantanalar yarashganidek, bugungi to'yimizni hurmatli to'yboshlarimiz qo'shaloq tantana sifatida nishonlamoqdalar. Ya'ni kim hurmatli to'yboshimiz Husniddin bobomizning nabira jonisi Abdulazizjonning sunnat to'ylari ekan azizlar. Mana shu jajji ukamizga kelajakda ulkan zafarlar, omad yor bo'lishini, eng kamida mana shu bobojonisi kabi elimizni, yurtimizni koriga yaraydigan mard, jasur o'g'lonlardan bo'lib yetishini Allohimdan so'rab qolamiz. Hurmatli onajonlar, davramizga to'y bolani taklif qilamiz. So'ngra birgalikda hurmatli kelinimiz onajonlar, hurmatli kelinimiz kuyovimizni onajonlar birgalikda kelinimizni yuzlarini to'sib turgan xariroq ro'mollarni tortib qo'yasizlar. Kelishdikmi onajonlar? Hurmatli mehmonlar, to'yga to'yona bitta guldiroz qarsak bo'ladi. Davramizga to'y bolani taklif qilamiz. Marhamat, davramizda to'y bola. To'ybonaga to'yoni olib kirgan dadasi, nabiram deb to'y satgan uning katta onasi. To'y ketidan ergashadi mahallaning kuy bolasi, zarchaponi deb tutgan uning kelin ayasi. Bola bola to'y bola, shirin bola, sho'x bola. Bola bola to'y bola, shirin bola, sho'x bola. Sarpolar yarashgan ey, jajjigina bek bola. Sarpolar yarashgan ey, jajjigina bek bola. Ay desa to'y bola, yayrab ketar onasi. Zar sochadi jiyanim deb uni suygan xolasi. Ammasiga aziz doim jigarining bolasi. To'y bolani opishgan ham uning katta onasi. Ammasiga aziz doim jigarining bolasi. To'y bolani opishgan ham uning katta tog'asi. Bola bola sho'x bola, shirin bola to'y bola. Bola bola to'y bola, shirin bola, sho'x bola. Sarpolar yarashgan ey, jajjigina bek bola. Sarpolar yarashgan ey, jajjigina bek bola. Jaranglasin to'yxonada to'yning aysi sadasi, yangratadi qulog'ingning o'g'il to'yning navosi. Shevaralar ko'rgan emish yuzga kirgan bobosi, nevarim deb duo qilar to'y bolaning mamosi. Shevaralar ko'rgan emish yuzga kirgan mamosi, nevarim deb duo qilar to'y bolaning bobosi. Bola bola to'y bola, shirin bola, sho'x bola. Bola bola to'y bola, shirin bola,
ey jajjigina bek bola sarpolari yarashgan ey jajjigina bek bola Yog'ochdan qamchi qilar ot qilar dadasini yomon desang da ot qilar yog'ochdan qamchi qilar ot qilar dadasini yomon desang da ot qilar sergaplikda kampirlarni mot qilar sergaplikda kampirlarni mot qilar toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola shirin bola shakar bola shirin bola shakkar bola to'y bola toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola yaxshi ko'rar ammasi yu xolasi deyishadi jigarimning bolasi yaxshi ko'rar ammasi yu xolasi deyishadi jigarimning bolasi to'ylariga novoz boqar tog'asi to'ylariga novoz boqar tog'asi toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola shirin bola shakar bola shirin bola shakkar bola to'y bola toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola shirin bola shakkar bola to'y bola toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola toyshoq bo'lib chopib yurgan to'y bola rahmat sog' bo'ling. To'y bolaga guldiroz qarsaklarni chalamiz azizlar. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Ilohim mana shunday elimizni yurtimizga koriga yaraydigan mard, jasur yigitlardan bo'lib yetishini Allohimdan so'rab qolamiz azizlar. Farzand bersa bo'y qo'shilsin bo'yiga. To'y yarashar har o'zbekning uyiga. To'ylar qilsin el yurt kelsin to'yiga. Doim mana shu jajji yosh ukamiz sog' omon bo'lsin, onajonisining baxtiga deb qolamiz azizlar. O'zbegim to'ylari yaxshi kunlar borki, kuy qo'shiqsiz, san'atkorlarsiz va albatta video tasvirlarisiz o'tmaydi. Bugungi to'yimizni bir umrlik tarix zarvaraqlariga muhrlab boruvchi video tasvirlari Alisher Media video studiyasi sizning xizmatingizda bo'ladi. Va albatta o'zining so'ziga, o'zining ovoziga ega san'atkor jonli ovoz sohibi. Tabir joiz bo'lsa azizlar, tabir joiz bo'lsa ustoz san'atkor Anvarjon Mamatov sizlar uchun xohish keladi. Yana bir bor bugungi to'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin degan holda navbatni san'at ahliga beramiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsiz deymiz. To'ychilarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Fursatdan foydalanib barcha san'at ahli nomidan Fazlijon hamda kelinimizga baxt tilaymiz. Qo'sha qalb baxtli bo'lsin. Ser farzand, ser davlat bo'lsin deymiz. Marhamat, sizlarga yoqimli ishtahalar. Birinchi ashulamiz kelin va kuyovimiz uchun.
har bahor yo'lingda intizor kutaman aftiga vafodor yurakda asragan gapim bor kutaman kelmasa dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kelmasa dunyodan yolg'iz o'taman rayhonum tebratsa shamollar gullarga beraman savollar kechiring ey sohib jamollar kelmasa dunyodan yolg'iz o'taman tamam kelmasa dunyodan yolg'iz o'taman Qirlarga qo'nganda subhida ko'zlaring yo'lingda dam-badam yozda ham kuzda ham qishda ham kutaman kelmasan dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kelmasan dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kutaman kecha bog'da oy shu'lasi tushmas edi yuzlarimga barqaror boqqan o'sha yulduz qo'nar ko'zlarimga negadir orzu qadi desam mana ko'z kelibdi yana aman shu kuz tonglarim visol onlarim eslayman nigor aman dilda umid bor ko'risharmiz balki yana kuz kuni barqaror boqqan o'sha yulduz qo'nar ko'z
eslayman men ayrılıkning har kunini har oyini qo'msayman ko'z qo'ylarini solg'in bog'lar chiroyini kuz keldi gullar so'ldi gul bog'imda keldi bog'imga sen ham u kuz to'ylarim sol onlarim esla esla ey nigoh Aman şu kız toylarım Salonlarım eslayman nigah Aman bir davom etib Görüşermiz belki yana kuz kuni Barqaror boqqan o'sha yulduz Onar ko'zlarimga sen ham u kuz toylarim sol onlarim esla esla ey nigoh esla esla ey nigoh esla esla ey nigoh marhamat mana shu sunnati bo'layotgan yigitchamiz Abdulazizbek kelajakda ota bobolaridek ajoyib komil bir insonlar bo'lib yetishini tilaydoshimiz marhamat gallaga yoshlarimiz shu jiyanchamiz uchun Zaman shundaydir Zaman shundaydir Kızga ilmasa Har yigitni Qildi tarix bo'lmasa Tilladik Tilladik Sizingni bir pulga olmaslar Har yigitning e'tibori bo'lmasa Dunyoning oliy ne'matdir farzand Farzand erur jonu dilingga qaylan
erur farzand farzand erur jonu dilinga payvand ota umrida muddao farzand qarigan shog'ingdek rahnamo farzand ota onangni tashlama ketma boshiga bir balo boshlama ketma ota onangni tashlama ketma boshiga bir balo boshlama ketma ikki ko'zlarini yoshlama ketma shunda xalqim der mardona farzand ikki ko'zlarini yoshlama ketma shunda xalqim der mardona farzand sen ko'ksib bermagin ojizga ko'z bo'lib ko'zin o'ymagin yomonlikka sen qadam qo'ymagin ojizga ko'z bo'lib ko'zin o'ymagin shunda xalqim der mardona farzand farzand erur jon dilinga payvand shunda xalqim der mardona farzand farzand erur jon dilinga payvand ota umrida muddao farzand qarigan shog'ingdek rahnamo farzand ota umrida muddao farzand qarigan shog'ingdek rahnamo farzand Teşekkürler. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ilohim san'atingizga san'at, ovozingizga ovoz qo'shilaversin deb qolamiz. Hurmatli mehmonlarimizga, barcha mehmonlarimizga a'lo kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar hamroh bo'lishini tilakdoshimiz azizlar. Xalqimizdagi an'analarga sodiq qolgan holda bugungi oqshomimizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimiz o'zlarini ezgu tilaklarini va albatta niyatlarini armag'on aylash niyatidadir azizlar. Shu sababli an'analarga sodiq qolgan holda qadrdanda qadri baland bo'lgan hurmatli qudajonlar nomidan badiiy maydonchamizning markaziga hurmatli kelinimizning tog'ajonlari Azim Navoiy shahridan tashrif buyurgan Ishquvotov Bahrulla akani badiiy maydonchamizga kelishlarini so'rab qolamiz va albatta hurmatli qudajonlar nomidan eng chiroyli tilaklarni, eng ezgu niyatlarni mana shu ikkala yosh tomonga qolaversa, baxtli xonadon sohib hamda sohibalari tomonga armag'on edishlarini ham so'rab qolamiz. Kelsinlar davramizga. Allohning ne'mati bo'lmish aziz farzandlar voyaga yetsa, ilohim ularning tengi topilsin.
Aql inoq bo'lsin, quda andalar ming yillik oqibat qadrli bo'lsin. Kiyovlarimiz bo'lsa Qudratullohdek bir podshoh, kelinlarimiz bo'lsin malika. Baxtli bir oila dunyoga kelsin. To'yga shorlab bizlarni etsangiz xushnud. Avvalo Alloh, so'ng albatta el rozi bo'lsin deymiz. Avvalambor assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana shu katta to'y tantanasining sababchisi bo'lmish jiyanimiz Gulironaxon va kuyovimiz Fazliddinjonlardir. Hamda sunnat bola ismlari yodimdan chiqdi, uzr. Bularga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilayman. Baxtli, taxtli, uvoli, juvoli bo'lsin. Shu xudochilik ming yillik bo'lsin. Doimo yurtimiz tinch. Shu sunnat bola ham katta yigitlar bo'lib to'ylarni ko'rib yuringlar. Rahmat so'z berasiz. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham bugungi to'ylar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin deb qolamiz azizlar. Dilizhor sahifasida davom etgan holda badiiy maydonchamizning markaziga o'zlarining ezgu tilaklarini va albatta niyatlarini armag'on aylamoqligi uchun hurmatli mehmonlarimiz nomidan, hurmatli kuyovimizni momajonlari nomidan Tursun va Hamida momoni badiiy maydonchamizga kelishlarini so'rashmoqda. Kelsinlar davramizga. Va albatta o'zlarining bugungi oqshom uchun atalgan eng ajoyib tilaklarini, eng ezgu niyatlarini armag'on elishlarini ham so'rab qolamiz. Kelsinlar davramizga. Va albatta eng chiroyli tilaklarni ham so'rab qolardik azizlar. 4 ta o'zbek yig'ilsa to'ydan bo'lak mavzu yo'q. O'g'ilmi qiz tug'ilsa uydan bo'lak qal'a yo'q. Otalik, onalikdan o'zga shirin tuyg'u yo'q. Yuraklarga o'tsalar ko'ksida olovlari, bek xonlarga o'xshaydi o'zbekning kiyovlari. Avvalambor assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun biz mana shu Visol to'yxonasida katta to'y tantanada o'tiribmiz. Buning asosiy guvohchilari Fazliddinjon va Gulironaxonlarning to'ylarida o'tiribmiz. Mana bugun Tursunovlar va Mavlamsar xonadonining kelgusidagi avlodlari, mana shu farzandlarimizga baxt saodat tilayman. Nasib bo'lsa o'zlaridan ko'payib uvajval bo'lishsin. Mana shu qaynonasiga kelin emas, qiz bo'lib kelgan bo'lsin iloyim. Doim sog'lik, tinchlik bo'lsin. Mana shu yerda o'tirganlarda hammani xonadonida yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Iloyim mana shu yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Mana to'y bolachani ham qo'shgan, shu nevarachamiz ham katta yigitlar bo'lsin nasib bo'lsa. Shu bobolaridek, momalaridek yaxshi insonlar bo'lib yetishsin. Kelinlarni yana bir bor tabriklayman. Sog' bo'linglar. Tabriklayman bolalarim. Kelin tabriklayman. Rahmat. Sog' qulluq bo'lsin kelin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli mehmonjonlar, kimda qo'li bo'sh bo'lsa, uyalmasdan bemalol qarsaklarni qarsillab chalaveramiz azizlar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ilohim mana shunday to'ylar, yaxshi kunlar xonadoningizni tark etmasin deymiz azizlar. Badiiy maydonchamizning markaziga yana bir bor uzr so'ragan holda hurmatli kuyovimizning onajonisini, hurmatli kelinimizning onajonisini badiiy maydonchamizning markaziga kelishlarini so'rab qolamiz. Onajonlar, yana bir bor badiiy maydonchamizga tashrif buyurishlaringizni so'rab qolamiz. Kelsinlar onajonlarimiz, hurmatli kuyovimizning onajonlarini, hurmatli kelinimizning onajonlarini badiiy maydonchamizning markaziga chorlab qolamiz azizlar. Farzandlar o'stirgan niyatlari oq. Bir umr mehnatda qo'llari qadoq 60ga kirmasdan sochlari oppoq. Otangni sevmasang kimni sevasan? Saharlab non yopib sochlari kuygan, yeb turgan oshini senga ilingan jonim bolam deb erkalab suygan. Onangni sevmasang kimni sevasan? Ilohim onajonlarimiz, otajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin deymiz. Yana bir bor assalomu alaykum onajonlar. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Onajonlar aytishadiki, bu qiz tuqqan imperator, o'g'il tuqqan jimtirator deydi. Shundaymi ona? Hazillashamiz, to'ylar muborak bo'lsin.
Nasib bo'lsa onajon mana shu kelinimizni qo'llaridan ko'k choylarni damlatib, chorpiyalarda o'tirib, yelpig'ishlarni yelpitib, ilohim xizmatingizda yurishligi doimo nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Kelin poshsha, endi bundan keyingi generalniy onangiz hurmatli kuyovimizning onajonlari bo'ladilar, ha onajon. Agar mehrlari jo'shib ketsa, onajon bo'lib qoladilar. Agar qahrlari jo'shib ketsa nima bo'ladi ona? Qaynona bo'ladi, ha ona. Ya kulmang siz ona, xo'mrayib qo'ying-da, xo'mrayib qo'ying. Ha, shunaqa bo'ladi deb qo'ying. Na onajon, to'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Hurmatli kelinimiz onajonlarga kuyov emas, o'g'il muborak bo'lsin. Ilohim mana shunday yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda xizmatida yurishligi doimo nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Azizlar, hurmatli onajonlarimizni badiiy maydonchamizga chaqirganligimizda albatta o'z sabablari mavjud. Onajonlarimizdan bugungi oqshomimizning, ya'ni Visol atalmish to'ylar maskanining Mardu maydonini, go'zal raqslar guldastasini birgalikda ochib berishlarini so'rab qolamiz. Va albatta bugungi to'yxonamizga tashrif buyurgan barcha hurmatli ammajonlar va yangajonlarni, amakajonlar va tog'ajonlarni davramizning markaziga chorlab qolamiz. Shu o'rinda bir narsani eslatib o'tishni joiz deb bilaman. Hurmatli ayollar, Sog'liqni saqlash vazirligining xabar berishicha, dasturxon atrofida 20 daqiqadan ko'p o'tirsa ortiqcha vazn to'planar ekan. Shu vazn hech kimga kerak emas, to'g'rimi? Shunday ekan, barcha ayollarimizni, hurmatli opajonlarni Mardu maydonimizga go'zal raqslarga chorlab qolamiz. Onajonlar o'ynasin, xudojonlar o'ynasin. Marhamat, davramizga onajonlarimiz, opa-singillarimiz, barcha aziz mehmonlarimizni taklif qilamiz. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Bu kun elda to'y bazin, har bir ko'ngil qunasin. Keling davra muntazir, onajonlar o'ynasin. Bu kun elda to'y bazin, har bir ko'ngil qunasin. Keling davra muntazir, onajonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, xudojonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, xudojonlar o'ynasin. O'ynasin, o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, o'ynasin, o'ynasin. Garnayi surmay bilan, güzel qo'shiq kuy bilan. Garnayi surmay bilan, güzel qo'shiq kuy bilan. Tabriklaymiz to'y bilan, onajonlar o'ynasin. Tabriklaymiz to'y bilan, onajonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, xudojonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, onajonim o'ynasin. O'ynasin, o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, o'ynasin, o'ynasin. Xudojonlar o'ynasin. O'g'il qizini ardoqlab, yuzi nur kabi porlab. O'g'il qizini ardoqlab, yuzi nur kabi porlab. Aralmashib chorlab, xudojonlar o'ynasin. Xudojonlasin chorlab, onajonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, xudojonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, xudojonlar o'ynasin. O'ynasin, o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, o'ynasin, o'ynasin. Onajonim o'ynasin. Orzulari ushalgan kun, farzandi baxti bu kun. Orzulari ushalgan kun, farzandi baxti bu kun. Sizlar aziz biz uchun, onajonlar o'ynasin. Sizlar aziz biz uchun, onajonlar o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, onajonim o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, onajonim o'ynasin. O'ynasin, o'ynasin. Onajonlar o'ynasin, o'ynasin, o'ynasin. Xudojonlar o'ynasin. Ha! Ayşemerni anları, qaysi makon sarvari. Feruza yoqdim sen, qaysi kanni gavhari. Sana banda bo'libsan, sinolamda bari. O'zing solding qalbimga, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yor, sen so'ramanay karim.
Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Gönlüm buldu bir kara, seni körüp eymene. Rastini beyan eyle, etme yolunda hala. Her gün geliyor yanıma, her gün özüyle dere. Ben eyledim ağzıya kırılmıştı yürek. Kimle sever yarsan, sollama eyferim. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Benim canıma Yağmur vadisi ağrıyor Rakmayla ağlıma Raktanı tavus meydan Adam basıp yanıma Kimle sever yarsan Söyleme eyferim Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak üzüm sen Kara açmış üzüm sen Kara parayın kızlar En sarası üzüm sen Kara açmış üzüm sen Kara parayın kızlar En sarası sen saldı, alamatım yakaldı Şırayı da saldı, alamatım yakaldı Şahlı şekerle bin, demetilimde kaldı Şahlı şekerle bin, demetilimde kaldı Üzüm sen, kara açmış üzüm sen Kara paran kızlar, en sarası sen Üzüm sen, kara açmış üzüm sen Kara paran kızlar, en sarası sen saldı, alamatım yakaldı Şırayı da saldı, alamatım yakaldı Şahlı şekerle bir, demetilimde kaldı Şahlı şekerle bir, demetilimde kaldı Üzüm sen, kara açmış üzüm sen Kara paran kızlar, en sarası sen Üzüm sen, kara açmış üzüm sen Kara paran kızlar Köçelerini doldurup Yiğitlerini dolan Ağlasına çakıl doldurup duruğa Ağlasına çakıl doldurup duruğa Dolu bu kamatin bunçeler rumba Dolu bu kamatin bunçeler rumba Lupu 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 desem seni erkeler Erkeler başıma gidersen bir keler Birer yakımlı sergislere yakın Yakımlı çiğrenge yakından bakın Birer yakımlı sergislere yakın Yakımlı çiğrenge yakından bakın Sevinçten gözlerin yarkıtıp gitsin Sevinçten gözlerin yarkıtıp gitsin Seni yüreğinge çakıllar çakın Seni yüreğinge çakıllar çakın Lupu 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 lupu
Lup desem seni erkelem erkelem başıma gidersen bilkelem Lup desem seni erkelem erkelem başıma gidersen bilkelem Yeah. Hey. Yeah. Kız geldi kasiva, dönüp geldi kaptiva Organçlar şımarınca yok piva 90 iken onları kapkara kamayır Göz aldımdan gitmedi şunları Bir kız geldi kasiva, yok piva 90 iken onları kapkara kamayır Göz aldımdan gitmedi şunları Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları Kaptiva binadı zamanımız kızlar Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları Kaptiva binadı zamanımız kızları Başka çeken mahot giydim söyleşleri çok
Sevib qoldiman shuni nahotki Shiroyin ekan rostana seni nagonistana Yuraklari qattiq edi tashtana Boshqa chakam nahotki Dil so'ylashlar chotki Sevib qoldiman shuni nahotki Shiroyin ekan rostana seni nagonistana Yuraklari qattiq edi tashtana Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları Rabbime minadır zamanımız bizler Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları Rabbime minadır zamanımız bizleri Saçları, güzel kalan kaşları Rabbime minadır zamanım Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları Rabbime minadır zamanımız bizleri Doldurup sima gelme sıydurup Kıyhananı doldurup sima gelme sıydurup Başka kuma kondurup oyna ki ya oyna Başka kuma kondurup oyna ki ya oyna Oyna ki ya oyna Bugün duydur oyna Oyna ki ya oyna Duylar mübarek oyna Aşıklarını sıydurup oyna ki ya oyna Dağlarını doldurup oyna ki ya hey! Davrada aşna cüra, ortadaki yoltura Davrada aşna cüra, ortadaki yoltura Yurtumuz kanday zora, oyna ki ya oyna Yurtumuz kanday zora, oyna ki ya oyna Oyna ki ya oyna, bugün tuyingdir oyna Oyna ki ya oyna, duylar mübarek oyna Aşıklarını süydürüp, oyna ki ya oyna Davralarını doldurup, oyna ki ya hey! Hey! Azizi gerdirindi, ayna bana oyna Ayazı gerdirindi, ayna gülüm oyna Azizi gerdirindi, ayna bana oyna Ayazı gerdirindi, ayna gülüm oyna Beni yanı bağda gördüm, kızları yolda gördüm Beni yanı bağda gördüm, ay kızları yolda gördüm Oyna bana oyna, canım bana oyna Oyna gülüm oyna, canım gülüm oyna Yeah! Cennettin cibillettiya Şaydisi ciyayniya Cennettin cibillettiya Şaydisi ciyayniya Oh cinuni hem kuni kırluni Oh cinuni hem kuni kırluni Cellisidir Ulisidir ayari Lisidir nasib Dunin khamal Cellisidir Ulisidir ayari Lisidir nasib Dunin khamal Oh cinuni hem kuni kırluni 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 Hola! Hey! Yeah!
jibilatia jairisi jiainia jairisi jibilatia jairisi jiainia oh chinuni emtuni gluni jairisi listening listening dunin khabar listening dunin khabar oh chinuni emtuni gluni oh chinuni emtuni gluni oh chinuni emtuni gluni Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz azizlar. Davramizni to'ldirib o'ynagan barcha mehmonlarimizga, hurmatli mehmonjonlarimizga o'z tashakkurlarimizni armug'on aylab qolamiz azizlar. Bugungi oqshomimizda o'zlarining ezgu tilaklarini va albatta niyatlarini armug'on aylash niyatida bo'lgan mehmonlarimiz bisyor azizlar. Shu sababli Dilizhor sahifasida davom etgan holda badiiy maydonchamizni markaziga bugungi kechamizning hurmatli mehmonlari nomidan, hurmatli bobojonlar nomidan Toshniyozov Xo'ja boboni badiiy maydonchamizga kelishlarini so'rab qolamiz. Kelsinlar davramizga. Va albatta bugungi oqshomimizdagi eng chiroyli tilaklarini, eng ezgu niyatlarini ham armug'on aylashlarini so'ragan bo'lardik. Deyishadi oltin olma, duo ol. Otajoning duosini olib qol. Shuni sen ey farzand bilib ol. Otasin duosini olgan yigit er bo'ladi, otasi duo qilgan yigit sher bo'ladi. Agar ota o'g'lidan rozi bo'lar, u o'g'il yigitlarning xo'rozi bo'lar. Otasin ranjitgan bir tozi bo'lar, otasi duo qilgan yigit er bo'ladi, otasi duo qilgan yigit sher bo'ladi. Azizlar, avvalambor assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Bugun mana jiyanimizning sunnat to'yida o'tiribmiz. Mana shu sunnat bo'layotgan yigitchaga katta sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Katta yigit bo'lsa, uni ham baxt to'ylarida mana shunday o'tiraylik. Hamda mana bugun mana jiyanimiz katta hayotga qadam qo'yyapti. Uylanyapti. Mana shu kelin kuyovga sog'lik, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Sog' bo'lsin, tinch bo'lsin, nasib bo'lsa kelgusi yillarda beshik to'ylarida ham mana shunday ishtirok etaylik nasib bo'lsa. Qudalarimizga kuyov quli bo'lsin, jiyanlarga kelin quli bo'lsin. Hammalari, jiyanlarim ham, kelinlarim, kichkina jiyanlar, uylanayotgan jiyanlar hammasi sog' salomat bo'lsin, tinch bo'lsin, xotirjam bo'lsin, doim to'ylarda, yaxshi kunlarda uchrashaylik. Bugun davramizda shodlik avjida 2 yosh qo'sha qarishga aylabdi paymon. Bu 2 yosh qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. O'zlari xohlagancha farzand ko'rsin, nasib bo'lsa doim to'ylarda, yaxshi kunlarda uchrashaylik. So'z berganingiz uchun rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham bugungi to'ylar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat bobo, rahmat. Sizga ham to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli mehmonjonlar, shu o'rinda bir narsani eslatib o'tishni joiz deb bilaman. Hozirgi kunda respublikamizda karantin azizlar. Kimdaki mana shu to'yxonadan maskasiz ko'chaga chiqadigan bo'lsa, jarimaga tortiladi, shundaymi? Lekin azizlar, bugungi to'yxonamizda qarsak chalgan odamga jarima yo'q. Bemalol uyalmasdan qarsaklarni chalaveramiz azizlar. Baxtli kelin-kuyovlarimiz sha'niga, baxtli xonadon sohib hamda sohibalari sha'niga go'zal qarsaklarni ayamaysizlar degan umiddamiz azizlar. Azizlar, shunday ekan, hurmatli to'yboshlarimizni talablariga binoan yana bir bor hurmatli kuyovimizni onajonisini, Rayhon onamizni bezovta qilaman. Onajon, keling. Jondan aziz farzandlaringiz tomonidan siz hurmatli onajonimiz tomonga ajoyib
sovg'alarni, ajoyib tuhfalarni tortiq qilishmoqda ekanlar. Ana shu sovg'alarni qabul qilib olishingizni so'rab qolamiz. Kelsinlar davramizga. Badiiy maydonchamizning markaziga hurmatli to'yboshimiz, hurmatli kuyovimizning onajonisi Rayhon onani badiiy maydonchamizga chorlab qolamiz. Keling ona. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz qolarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada qolarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, kapkir menga qolarkan. Bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, opam singlim og'rib qolarkan, ko'zlarga yosh olib yoningizga yotib olarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, otam saqov bo'larkan, siqilgandan sigaret ovqat bo'lib o'tarkan. Maqtasam yuzlarin oy derdim, o'xshashin samodan izlardim. Yo oydan tushganmi ayollar, yo oydan tushganmi onalar. Ilohim onajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Onajon umringiz uzoq bo'lsin. Siz hurmatli mehmonlarimiz guvohligida jonon aziz farzandlaringiz tomonidan, uchala farzandlaringiz tomonidan hurmatli onajonimiz tomoniga ajoyib sovg'alarni, ajoyib tuhfalarni qabul qilib olishlarini so'rab qolamiz. Marhamat, hurmatli farzandlarni badiiy maydonchamizning markaziga chorlab qolamiz va albatta bugungi oqshomimizga ko'rk beruvchi talab va istaklariga binoan dil izhori sahifasida davom etgan holda badiiy maydonchamizning markaziga hurmatli kuyovimizning qadrdon do'stlari, zamondoshlari nomidan qolaversa, ajoyib so'z ustasi Suxondon akamiz, hurmatli kasbdoshlarimizdan Bobur Mirzo Umarovga so'z navbatini beramiz. Azizlar, marhamat, o'zlarining eng chiroyli tilaklarini, eng ezgu niyatlarini armag'on elishlarini so'raymiz. Marhamat. Rahmat, iloyim. Ijodingizga ijod qo'shilsin, sanatingiz bundan-da bardavom bo'lishini tilagan holatda. Avvalambor assalomu alaykum azizlar, ahli mehmonlar, assalom onalari, padari buzurglar, assalom. El yurtga to'y bergan bashar, assalom, to'y ahli, to'y umumiy hashar, assalom. Toju taxtda o'tirgan qirollardek savlat to'kkan kuyovga, assalom. Oyna ham xijolat qilib kelin bo'lib o'tirgan qirolichaga do'stlarim xush kelibsiz. Bugungi kechaga deya albatta bugun mana shunday bir yoshlarimizning ajoyib kunlari bugun. Visol oqshomlari. Mana shunday bir chiroyli kunga yig'ilib turgan ekanmiz. Fursatdan foydalanib bu ikkala yoshga Allohdan baxt tilovdan taxt tilaymiz. Do'stimiz Fazliddinbek serfarzand, serdavlat bo'lsin deganlar bo'lsa, mehmon ahli, azizim qatnashchilar, bitta guldiroz qarsaginglarni ayamasdan chalib qo'yamiz. Marhamat. Sezilmayapti to'yimizni ko'tarinki ruhi, o'zgacha shukuhi sezilmayapti. Qarsaginglarda to'yimizni bir ko'tarinki ruh sezilmayapti. Qiyqiriqlar, ovozlar, chiroyli kelin kuyovimizni uvali juvali bo'lsin deganlar, baxtli bo'lsin deganlar, serfarzand, serdavlat bo'lsin deganlar, o'g'li farzandli bo'lsin deganlar, bitta guldiroz qarsaginglarni chalib qo'yamiz aziz mehmonlar.
Boringki mana shunday bir ajoyib kunda qancha duo qilsak ijobat bo'lmog'i tayin. Bugun mana shunday bir ajoyib kunda yana bir duo qilamiz. Egiz farzandli bo'lsin deganlar bitta guldiroz qarsaginglarni chalib qo'yinglar marhamat. Boya ukamiz aytib o'tdi, qarsagimizga sho'ch qo'yilmagan, ishtirof solinmaydi. Qancha qarsaklar, qancha sermazmun tilaklar bo'lsa, bugun barcha ajoyib tilaklar mana shu baxtli kelin kuyovimizning sha'niga aytiladi. Bugun demak Dilshodbekning ukasini e'lon qilamiz. Chiroyli tarzda bugun mana shu yerda bir ajoyib ko'taning guruh bilan tashrif buyurgan, o'zining chiroyli ijodi bilan akasining san'atini davom ettirib, bugungi to'yimizga ko'taring guruh, o'zgacha shukuh qo'shaman degan bugun ukamiz bor. Sherzodbek ukamiz bor mana shu yerda bugun ajoyib qo'shiqlarni sizlarga chiroyli tarzda armog'on aylaydi. Dilshodbek akamizning ajoyib ovozlarida kuylaydi. Sherzodbek ukamiz. Dilshodbek Arziyevning ukasi Sherzodbek Arziyev qarsaklarga arzimaydimi? Qarsaklar eshitilmayapti, marhamat. Guldiroz qarsaklar bilan kutib olamiz, marhamat. So'z berganlaring uchun rahmat, marhamat. Rahmat, sog' bo'ling, marhamat. Marhamat, davraga onalarimizni taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxtu davlat, boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yayrab qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Olam divan qurvar fidoyi, orzulari pokdir samoyi. Olam divan bular fidoyi, orzulari pokdir samoyi. Yoru yuzligim go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Yoru yuzligim go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. So'zi uchqur nafaslari o'q, yuragida taxti so'nmas cho'q. So'zi uchqur nafaslari o'q, yuragida taxti so'nmas cho'q. Boshimga qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Boshimga qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Qo'rqmas bahodir, ona duosi har nega qodir. Dul ukajon qo'rqmas bahodir, ona duosi har nega qodir. Boshimga qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Boshimga qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Davralarda o'ynasin onam. Savlat to'kib o'ynasin onam.
ko'rdimu nogon bo'ldim parishon ne g'azaldir aqlim hayron ko'rdimu nogon bo'ldim parishon bu pari ko'nglim dilbari yori bormi zori bormi ko'nglida balki o'zim majnunman u bo'lsa layli bu pari ko'nglim dilbari yori bormi zori bormi ko'nglida balki o'zim majnunman u bo'lsa layli Aşık yürek, işlip halak Duç keldi oxir men kutgan malak Baxtimdan darak, hicran bekor Dil umidvor Men kutgan malak Baxtimdan darak Bu pari ko'nglim dilbari Yori bormi, zori bormi ko'nglida balki O'zim majnunman u bo'lsa layli Bu pari ko'nglim dilbari Yori bormi, zori bormi ko'nglida balki O'zim majnunman u bo'lsa layli dilbari yori bormi zori bormi ko'nglida balki o'zim majnunman u bo'lsa layli bu pari ko'nglim dilbari yori bormi zori bormi ko'nglida balki o'zim majnunman u bo'lsa layli Gajak oyna, bu sari yurgan tera, u xushaqquga oyna